Gapiramiz. Lekin обсуждение qilmaymiz. Yo'q, осуждение qilmasa bo'lmaydimi, Alloh sizlarni iqliminglar o'zgarib ketibdi-yu. Ano, testosteron bilan qonuniy ajrashdinglarmi deyman-da. Hozir ambulatoriyaga admin qilib, tu yo'qol ko'zinglar, men o'lgurlar. Yaxshi ham ikkinchi jahon urushida qatnashganlar senlar ko'rmadi. Otalari Amir Tarag'ay, onalari Takina Xotun. Voy, молодец, kitob o'qiydigan yoshlar ham bor ekan, ey. Bilasizmi, rais buva, Amir Temur Xitoyga yurish boshlayotgan paytida vafot etgan ekan. Ya, otangizga rahmat, borib aytib qo'yasiz-a. Xo'p bo'ladi. Yaxshi o'qing. Ha. Ko'z tegmasin, mahallamiz juda chiroyli, bir ikkita darmetlar hisobga olmaganda. Jijji yotib dam olib olay. Rais buva, mana shu sassiq ko'rpani tagidan turdani hazroq harakatga keling. Ichish pichish, chakish pakish, g'iybatni yig'ishtiring, qizlarni yig'ishtiring, aroq paroqni yig'ishtiring. Ertadan boshlab o'zingizga mahkam bo'lib tirnirabkani bosing. Shu mahalladan deport peport beringlar, men chiqib ketay. Yashamaylik ekanda.